Nima bo'ldi o'zi? Qizchamga gapiribdi-da. Ha yo'q, qizing uchun so'rab olish kerak. So'rab olaman, kelsinchi. Sallami gaplashmoqchi bo'lgan? Oni Kobaltchi emasmi? Bilmayman. Bor, so'rab ol. Ha, so'rab oldingmi? Ha, so'radi. Ha, Sha adashmabsiz, o'sha Kobaltdagi bola ekan shu. Bitta shuni so'radingmi? Ha? Ye. Nima bo'ldi? So'radim. O'sha Kobaltchi ekan rosta. Ha? Ha, men ham o'shani so'rab keldim hozir. Ha, men ko'proq ma'lumot yig'ib keldim. Kobaltda sotar ekan. Yo'q. Ha. Nechi ekan edi? Qaysi birini so'ramoqchi eding? Qaysi? Men so'rab olaveraman. Ey, so'ra, gapingni atiqcha qil, so'ra. Kobalt nechi pul sotyapsiz? Bachkanalashma. Ey, buni qiz uchun men so'rab olaman. O, mana mujik topildi, so'ra, mujik. Ha? So'ra, duxi yetadimi? Aka, Real Barsa nechi bo'ladi? Real yutar, ikkalangni ham bilib. Qiz meniki, tushundingmi? E, men qizimni senga bermayman. Tushunmadim. Nimaga? Ha, u qiz hali yosh, u maktab bitirsin, uydagilar kimga bersa o'shunga-da.